Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Yangi olib qolgan jentramiz tayyor bo'ldi. 2-3 molda olib qolgan edik. Polni navorot qilib berdik bu mashinani. Oldi orqa faralar. Va salonini mer salon qilib berganmiz. Chotga chiqdi xudo xolisi bu mashinamiz. Salonini ham ko'rsatib o'taraman. Ko'rsatib o'taman. Oldiga ko'rgan bo'lsangiz amerikanka fara, orqaga optra faralar taqib berganmiz. Salonini Mercedes sedani qo'yib berganmiz 205 infuldan. Malibu 2 bar, Malibu 2 rul komplektida qo'yib o'rnatib berdi. I polni shu izolyatsiya ham qilib berdi. Obshivkalarni ko'ja qilib, sedaniyani upravlyat qiladigan knopkasini obshivkaga qo'yib o'rnatib berdi. Hamma palajenasi ishlaydi. Pamyatlarigacha. Cho'tga chiqdi. Xudo xolisa, patsetkalari oq yonib turadi. 213 knopkalarimiz. Diamond taklif printli xrom knopkalar. Polni salon qilib berdi bu mashina. 205 dan ham ko'rib turibsizlar, juda ham ideal esasen yengilsa ham bo'ladi bu sinelarimiz ana o'rtasi perforatsiya chetlar abdin tonli ko'ja bo'lgan bu sinelarimiz ana zavodskoy ko'jasi restoratsiya qilinmagan yangi sinelarimiz xato xolisi mana bu ikki barni ham ko'rsatib o'taman barni ham eng fulini yangisini qo'yib o'rnatib berdi premierlikini mana barni komplektida besprovodniy zaryadkasi bor elektron ruchnoy tormozi bor paranadalarimiz yuradi elektronikaga ustuni plus minusini Malibu'ni o'ziga o'xshatib elektronikasiga ulab berdik mana 2-3 bir salon shinalari ham polni oq qilingan sideniyani podagrefini mana shu knopkalarga ulab berdik mana bu passajir tomon bu shofyor tomonini podagrefiga ulangan mana bu winter knopkasi jentrani tabloda yonida ruchnoy ham yonibdi tabloda ruchnoy qo'yib yuboramiz tabloda o'chadi winter tegirmani ko'rib turibsizlar salon shinalari oq qilib berganmiz ko'rdingizmi o'chdi winterni ham o'chirib qo'yamiz zazorlari ham cho'tga keladi jentralarga yonlari polni kojinli bo'lgan barimizani oyoq tegani qirilib chizilib ketmaydi ko'rib turibsizlar cho'tga chiqqan yangi barimizni polni apparatura qo'yib berdi pioner mikrofon 725 diamond akkumulyatorlari bilan taqib berganmiz yangi mashina salondan olib chiqib tashlab ketganlar bez nomer istoriyalarni ham ko'rsatib o'tuvdik rulni ham aytib o'taman mana Malibu 2 rul bu yog'iga lyuk ulab berdik lyukni mana ochib yopishlarini ko'rasizlar ruldan lyukni ochib yopamiz bu signal bu yog'i polni pioner mikrofonni multimediyasiga ishlaydi ovoz balandpast qolgan funksiyalari hammasi ishlaydi xudo xohlasa tablolari mana o'zlari zavodskoy tablolariga yoqmayotgan qilib berganmiz cho'tga chiqdi xudo xohlasa bu mashinamizni ham orqa sidanlarini ham hozir ko'rsatib o'tamiz yuz besh mersidanamizni orqasi cho'tga tushadi jentraga ham orqasida mana podstakanniklari bor patlokotnik bor yonida karmashkasi ham bor bu narsani solib qo'ysa bo'ladi boshqa payt bemalol qo'lni qo'yib ketsa bo'ladi patlokotnik uchta odam o'tiramiz yopib qo'ysa ham bo'ladi zazorlari ham cho'tga tushadi xudo xohlasa orqada joy ham tor bo'lib qolmaydi mersidanlarni qo'yganimizda kimga kerak bo'lsa shunaqa navorotlar bemalol max tuningga murojaat qilaverasizlar cho'tga qilib qo'yib o'rnatib ishlataveramiz bizlarni kuzatishda davom etinglar bizdan uzoqlashmanglar